Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Navbatdagi tanishtiradigan mashinamiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt'imiz. Mashinamiz 4 yumshoq balon qo'yilgan, ichlari ham аккуратный mashinamizni. Umuman расход i yo'q. Mashinamiz propanda, balonlar paket qo'yilgan, 4 ham. Mashinamiz birinchi pozitsiya. Mashinamizni bahosini 85 million so'm pul aytamiz. Naqd pul bo'ladigan bo'lsa, ustida savdo etib, kelishtirib beramiz chilarlarda. Xudo xohlasa. Barter xizmatlarimiz ham bor. Nexia, Matiz planingiz bo'lsa, hisoblab olamiz. Avtokredit ham chiqarib beramiz. Mashinamizni naqd pula kelishtirib, savdo etib, chiroyli narxlarda beramiz. Bir Nexia'ni bahosi bo'lib turibdi 85 million so'm. Nexia minmaysizlar, Cobalt minasizlar, xudo xohlasa. Mashinamiz juda аккуратный. 200 ming пробег yurib turibdi mashinamiz.